Mani Yandex 3 kunga blokladi. 3 kunga Yandex mani blokladi. Sababi Termakorp. Ya assalomu alaykum, o'zingizlar xormanglar, chachama, joninglar sog'mi, charchab qolmayapsizlarmi? Bardam vaqtmisizlar, o'kukalar. Xo'p, bugun Termakorp to'g'risida bir informatsiya bermoqchiman. Ko'pchiliginglar balkim xabardorsizlar. Termakorp, qarochi, kimda kim restoran, kafega olib kirmasa yoki mijozlarga olib kirmasa, jalba qilib bloklashyapti. Shunaqa gaplar o'kukalar. Nihoyatda ehtiyot bo'linglar. Termakorp iloji boricha kafe, restoranga olib kiringlar. Iloji boricha mijozlarga ham Termakorpni olib kiringlar. Ular ko'rsin, chunki tayni покупатель degan narsa bor, bilasizlar, taksida. Agar eshitmagan bo'lsangiz tushuntirib o'taman. Tayni покупатель bu Yandex tomonidan yo'llangan ishchi, sizlarni nazorat qiladigan. Yandex o'zi ularga pul ajratadi, ular Yandexdan narsa zakaz qilyapti va sizlar Termakorp bilan kelyapsizlarmi yo'qmi, shu orqali aniqlashyapti. Iloji boricha Termakorp olib kiringlar. Mani Yandex 3 kunga blokladi. 3 kunga Yandex mani blokladi. Sababi Termakorp. Hop, ko'rishinglar mumkin. Mani blokladi. Hop, debdi ko'rsataman. Hop. Mana sababi o'kukalar. Вы не берете на заказ Termakorp deb. Bu siz Termakorp zakazlarga olib kelmayapsiz deb. 3 kunga ekspres zakazlardan sizni bloklaymiz deb. Shunaqa gaplar. Hop, iloji boricha bunaqa holatlarga tushmaslik uchun servis qoidalarini buzmagan holatda Termakorp restoran, kafelarga olib kirishinglarni maslahat beraman va tavsiya qilaman. O'kukalar, Termakorp uchun uje bloklash boshlandi. Men har qanaqasi yozib ko'rdim, iloji boricha qo'ldan kelgancha yozib ko'rdim. No, foydasi bo'lmadi. Xo'p, videoni kuzatayotgan bo'lsanglar, o'kukalar, bir narsani aytmoqchiman. Keyingi videoni kutib qolinglar. Kimda kim bloklangan bo'lsa, Yandex 7dan bloklangan bo'lsa, uni ochishi 50 bu ham 100% emas, funksional, realni o'zinglarni profilinglarni ochishi, hop, instruksiyasini ko'rsataman. U ham 100% ishlamaydi, har doim ham ochib bermaydi. Agar grubiy narishini bo'lmagan bo'lsa, ochib yuboradi. U narsani sizlarga tushuntirib o'taman keyingi videoda. Shuning uchun videoni o'tkazib yubormaslik uchun shunda podpiska tugmasini bosasizlar, qo'ng'iroqchani bosib qo'yasizlar. Qo'ng'iroqcha nimaga kerak? Yangi video chiqsa birinchilardan sizlarga оповещение beradi va sizlarga ko'rsatib beradi. O'kukalar, yana bir narsani aytmoqchiman. Bizning Pickup Uz oshxonasi hozirgi paytda o'zini kuryerlari uchun o'sha narxi ushab turibdi. Hali ko'tarish niyati yo'q hozircha. Xo'p, shirindan shirin ovqatlar sizlarni Pickup Uzda kutyapti. Bemalol kelib, mazza qilib ovqatlanib ketsanglar bo'ladi. Adres har doim eslatib o'taman, yana bir eslataman. Sultonali Mashhadi 186 deb yozsanglar navigatorga chiqadi. Boshqa parkda ishlayotgan taksisu, kuryeru farqi yo'q. Zakaz qachon bitta qilishsa kelishadi. 20 ming so'mda oldim, hozirgi paytda 25 ming so'mga ko'tarildi. Sababi hozir ko'pchiliginglarning xabaringlar bor. Kommunalniy uslugalar yuridический litsey uchun, ya'ni mana shu tadbirkorlar uchun ko'tarilgan. U summa juda ham yuqori. Biz maksimal darajada narxi past ushashga harakat qilamiz. Har bir maslahat anaqalar, masalliqlar narxi oshgan, kommunalnilar oshgan, o'shaning uchun 5 mingni sal ko'tarib qo'ydi.
No, shunda ham cho'nchak bop deb o'ylayman, xudo xolisa. Non, salat, choy o'z ichiga olgan holatda 25 ming so'm boshqa kuryer, boshqa taksistlar uchun, pick-up Uzzi kuryerlari uchun 10 ming so'mligicha qoldi. Tanijoninglar sog' bo'lsin, aka-ukalar, kimda kim podpiskasi ko'rayotgan bo'lsa, aytolman-ku, podpiskani bitta bosib qo'yinglar. Hurmatinglarni chekiyo, bitta like ga bosib qo'ysanglar, juda ham xursand bo'lardim. Aka-ukalar, kimda kim kuryer sohasiga qiziqmoqchi bo'lsa yoki mashinasi kichkina bo'lib turib, katta mashinaga harakat qilayotgan bo'lsa, yaqin tanishlarga kuryer sohasini maslahat qilinglar. Katta mashinani kredit arendaga olib qo'yib, anti qiynalib pul to'lab, birovlarga pul to'lagandan ko'ra, o'zida Jiguli, Moskvichmi, Matizmi, Sparkmi nima mashina bo'lsa ham, xuddi o'sha taksida topadigan pulni mana shu kuryer sohasida, ya'ni dostavka sohasida topsa bo'ladi deb maslahat beringlar. Chunki hozirgi paytda ham taksida, ham kuryerda bir xil pul topilyapti. Tanijoninglar sog' bo'lsin, sizlar bilan pick-up Uz hamda taksi polvon bo'ldi. Joninglar sog' bo'lsin, aka-ukalar.